Mana endi haqiqatdan ham uylarning narxi sinyapti. Qarang, 100 ming dollar, 95 ming dollar sotiladigan xonadonimizni 88 ming dollarga ko'rsatib beramiz. Remontlari yangi, xonalarning soni 4 ta. Videoda xato ketibdi. Uyimizni maydoni 102 kvadrat. Uyimizni prixoshkasi ham kenggina qilingan. Bu yoqda asosiy kirish eshigimiz bo'ladi va bu tomonda birinchi katta mehmonxonamiz. Mehmonxonamiz orqali birinchi yotoqxonamizga ham o'tsak bo'ladi. Davom etamiz. Bu tomonimizda bo'lsa xonadonimizning katta oshxonasi bo'ladi. Mebel texnikalari ham o'rnatib qo'yilgan. Bu yoqda bitta detskiy xonamiz joylashgan. Pardalari, xo'p, uyimizda o'zining gilamlari ham bor. Ularni ham qoldirib ketamiz deb aytishyapti. Bu yoq tomonimizga keladigan bo'lsa, uyimizning sanuzeli va bu tomonda hojatxonalari alohida razdelniy qilingan. Va bu yoqda 4-xonamiz. Kattaliklarini qarang, xonalari ham keng. O'zini balkonlari ham bor. Maza qilib yashaydigan xonadon ekan. Uyimizda Yashnobod tumani shunaqangi kompleks торговый sentrni yonidagi domda bo'ladi. Podezlari ham keng. 9 qavatli domimizning 7-qavatida joylashgan. Egalari bilan yana kelishsanglar bo'ladi. Xonadonimizga yoqqan bo'lsa, videoga bitta like bosib qo'yish esdan chiqmasin.